Yo, what's up, youtuberlar, sizlar bilan Jayo. Bugungi videoroligimiz birga bir bo'ladi. Bugungi videoroligimizda Viva Game. Hey do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Xormanglar, men bilmadim, men bu yerga nimaga keldim, nima qilyapman bu yerda. Joy xullas vizit tashladi. Hozir eshitib ko'rasizlar. Biz Viva Game bilan 3 ta xaritada birga bir o'ynaymiz. Har bir yutgan xaritalarga 1000 rubl pul yutib oladi. Biz o'ynaydigan xaritalar Dust, Ancient va Nuke. Faqat bitta saytda o'yin olib boramiz. Dust xaritasida longdan va shortdan kelishi mumkin. Bo'ldi, tushunarli. Har doim qilib birga ishim ko'p. Ya, albatta. Viva Game'ga har bir matchlarning o'rtalarida qo'shimcha challenge'lar beraman. Har bir berilgan challenge'ni bajara olsa, 2000 rubl hisobiga qo'shiladi. Studios. Albatta. Tez chiqyapti dema. Xullas akalar, qaranglar. Cho'ntakda o'sha 1000 rubl bor. Bo'lishi kerak. Oldindan nito gapirib qo'ymay. 1000 rubl bor, xullas. Xullas bor akalar. Qani ketdik, ha. Oxirida общий qilib, bitta qilib hammasini tashlab beramiz akalar. Buni pistoletda qo'llaymi, nimada qo'llaymi? Voy, men pistoletda qo'llaydigan odam tug'ilmagan-ku hali, og'a. Men kushi. Yeah. Mayli. Men bilan просто birga bir chiqib ko'rmagansiz-da. Okay. Yaxshi. Yo'q, menda o'sha pistoletga. Yeganlar turmoqchisiz endi, og'a. Qayerga qo'ysangiz? Og'a qochsin, og'a ketadi. Og'a kitoq. Oh, Shuncha tegdi-ku. Necha foiz qoldi? 64 og'a, 64 albatta. Hech qanday rahm shafqat yo'q. Qonga qon, jonga jon demoqchisiz-da, og'a. Ko'ringmi? Albatta. Oh, Voy, o'lmaydim. Voy, 76. Temirdanmi deyman. Temir tursiz kiyganmi og'a, если что ga. Men hali ko'p pul yo'qotishim kerak, og'a. Meni shiling, meni pullarimni hammasini shiling, og'a. Voy, ko'zim. Qani? Mana baliq. Mana baliq, og'a. Mana baliq, mana baliq. Если что ga shortdan kelsa ham bo'ladi, og'a. Sizga savol, og'a, nega shortdan kelmayapsiz? Ya short qiyinroqmi? Ya, short osonroq. Shuning uchun bormayapman. Mengami? Sen bo'ldi hozir AWPni olganingizdan keyin. Birovning AWPsi bu yurmaydi. Lekin maza qildim, og'a, skinga. Rang-barang, ey. Endi rang-baranglar menga yoqmaydi, endi aytib qo'ydim-da. Chiroyli ekan. Hov? Hov? Hozir shuncha tegdi ana oxiri. Voy. Voy. Ha? Alpaga pul yig'yapsizmi, og'a? Yig'ganim bilan bermayapti deng qizim. Birovning AWPsi bu yurmaydi. Beryapti. Silliqqina beryapti, demacham. Voy! Voy! Men AWP aytdim. Granta tegdimi, og'a? Ha, 1% tegdi, 1%. Voy! Hoppa, dan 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 Voy, dan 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 qanday dan qilib endi yaxshi hayot kechiraman deganingda dedi. Endigina yaxshi hayot kechiraman deganda atrofingda ko'tbachalar paydo bo'ladi. Og'a, fleshlarga pulingiz yo'qmi? No. Agar xohlasangiz borib qurol tashlab beraman, og'ay, kerakmi? Voy, Ha, tegdi-yu. Nima tegadi, og'a? Oo, qanday? Tekkan. Eh, bizni xo'rlashyapti. Bizni xo'rlash yangilik emas-ku, endi aytib qo'ydim. Kimni? Sizdimi? Albatta. Voy! Ya qarab chiqadi. Dim ichida qayerga ketyapti? Og'a ko'proq pul yutishi uchun qo'shimcha challenge berish vaqti keldi menimcha. Agarda granata bilan meni o'ldirsa, har granatada o'ldirganiga 2000 rubldan qo'shilib boriladi. Granata o'ldirsam. Albatta. O. Voy jallo. Qotib qoldim. Avappa! Avappa! Ha. Tez o'ldingiz. Стой, она мне не дает. Она. Voy! Voy, qanday qilib? Xo'p, endi biz terrorda o'ynaymiz. Endi ko'ramiz. Terrorda o'ynaysizmi? Boshqa narsa o'ynaysizmi? O'ynasam bo'ldimi? Ha. Sizlarga zo'r smoke o'rgataman. Vaziyatdan foydalangan holda. Где она? Алло, Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. пизда. Меня Voy! Men shunchaki ozgina joningizni olib granata bilan o'ldirmoqchi edim. Ming afsuski bunday bo'lib qo'ydingiz. Ming afsuski foydasi. Lekin shansim bor mani yana oxirgi raund. Shansingizdan unumli foydalana olasizmi, og'a? Да, albatta. Mana og'ir shans deyishadi-ku. Она тупая, пиздой, я тебе отвечаю. Gap yo'q. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Вот ты. Bularni ko'p olyapsizmi, og'a? Qochishini qara. Voy. Men granataga harakatlanyapman-da. Granata to'ldiraman deb yutqizib qo'yishingizni ham o'ylayapsizmi, og'a? Yo'q. O'ylash kerak. Ha, Yo'q. Men sizga shunda 2000 beramanmi hozir? Yonib ketdim. Yo'q, hech qanaqa bizga pul bermaysiz. Chunki bizlarni Yaxshi odamlar bo'lishi mumkin-da, bu o'yin qimor, bunaqa bunaqa deydigan odamlar bo'lishi mumkin-da, og'a, endi-da, aytib qo'yaman-da. Pulni faqat Mayli. men tikyapman, bu hech qanday qimorlikka o'tmaydi. To'g'rimi, og'a? To'g'ri. Жёсткий yoqaman endi. Давай. Muhimi yutish kerak, og'a, tamom. Ho? Bu darajada demadimki sizga men. Men просто granataga harakat qilyapman, o'xshamayapti-da. A shunaqa, og'a. O'lib turib, AWP qayerdan kelyapti sizga, men tushunmadim. Mayli. Endi meni Jeo dedi-da, og'a. Jeo degani Amarza VIP degani, og'a. Nima zabib degan? Jeo degani hamma narsa можно degani, bilmaysizmi? Yo'q. Ya, albatta. Yanglishdi, sizga hech narsa mumkin emas. Rahm shafqat yo'q, qarang endi. Bo'ldi, ketdi bu yog'iga. Bo'ldi, faqat yutish, og'a. Biron teshib chiqadi, og'a, shunada. Ana shunday, og'a. Fast as fuck, boy. Chaqol. Oo. Ha. Nima bu? Nima? Bu headshot deyiladi, og'a. Voy! Yeah, baby, come on. Ikkinchi xarita Ancentga o'tdik. Ancentda faqat B sayt o'ynaymiz. Qayerdan borish mumkin deysizmi? Proxoddan va rampadan. Dast kartasi Xiva Game hech qanday pul yutug'ini yuta olmadi. Challengelarimiz o'z o'rnida qoladi. Har bir granatada o'ldirgani uchun 2000 rubl hisobiga qo'shiladi. Agarda ushbu matchda yutsa, yana 1000 rubl hisobiga qo'shiladi. Yes sir. Ey! Kechiring, og'a, kechiring meni. Menda ayb yo'q. Men просто mishkani bosdim. O'zi otdi. Menda ayb yo'q, og'a. Sizlar yana Joe zo'r o'ynaydi deb o'ylamanglar. Inson qilib turganda balkim. Mana og'a, mana bunday qilib otsa, nechta keldi? 3 ta tegdi, og'a. Ye. Men серьезно ko'r otolmayapman bu yerda. 100% ona joni ham ketmagan. Da tegsa ketadimi, og'a? Otdim deyman. Imkoniyatidan. Через dim ham kelyapti, bor, через dim. Chitni yoqib oldingizmi deymanda. Albatta, og'a, men chitsiz o'ynalmayman-ku. Men o'zimga ishonmayman-ku, og'a. Men faqat chit bilan o'ynayman. Shunaqa zeriktirib yuboradi, og'a, cheaterlar. Prime olsangiz ham foydasi yo'q-da. Voy! Kelinglar, yana ham Xiva Game'ning shanslari ko'p bo'lishi uchun yana qo'shimcha challenge beramiz. Molotovda ham o'ldirsa 2000 rubl hisobiga qo'shiladi. Xo'p. Men biroz hozir o'zimga kelib olay. Men tushunisha olmayapman pingiga, to'g'risi. Hop! Хорош. Og'ani hisobida 2000 rubl bor hozirda, do'stlar. Ye. Yo. Shu men ani молотка da yonib ketaman deb o'yladim. 20% jonim qoldi, o'chib qoldi молотка. Chicha qoldi o'ldirishimga, og'a, chicha qoldi. Pulim keladi. Pulim keladi. 2000 keladi. Ha, tvaro. Endi nima to'xtab turdim. Oqarib qoldi ko'zimni. Oqarishini qo'ying, shunaqangi qochdingiz, og'a. Teskarisiga qarab olib qochdingiz o'zi ham. O. Voy! Kak! Kak! Bunday men gapiray turgan joyimda otyapti. Men ataylab o'lmadim. Men ataylab gapirtiryapman. O'zi gapirtirib bildiraman. Gapirtir, og'a, gapirtir. Что, блядь? Og'a. Voy! Dun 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 dun. Oh yeah. Voy, og'a! Come on, baby. Mana shu yerda o'tiradi deb o'yladingiz o'zingiz. Balki bo'lishi mumkin. Shu yerda tur- Voy, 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 o'qlab, o'qlab. Shu yerda turadigan odamga o'xshaymanmi? O'xshadingiz, og'a. Ha, bo'ldi, menga 2000 ham, men ko'p sizga zarar bermay deyapman-da. Voy. To'g'risini ayting, og'a, pingim yaxshi emas-da. Men tushunaman, og'a. У меня экран. Voy! Qayoqqa, qayoqqa? 3 ta tekkan. Yaxshi emas, yaxshi emas. Granataga tegdi u. Mana shu otgandan granata otish kerak edi, og'a. Endi sizga maslahatchamda, og'a bu. Voy! Voy! Nice dedi, ko'rdingizmi? Nice deb oldi. Og'a, mana shu kartani yutsa nima bo'ladi, bilasizlarmi? 3000 rubl, 3000. Yo'q. Bundan keyin hali yana bitta karta turibdi, akalar. O'zingiz o'ldirib yuboravering. Shans qolmadi sizda. Mana! Mana! Wow! Kemang og'a. Voy, yomon yondim lekin. Voy voy voy, yonishim qoldi. Voy, qachon o'tib ketdingiz? Voy, qachon o'tib ketdingiz, og'a? O'sha yerda turuvdi. Voy. Yeah baby. Ikkinchi o'yinimizda 3000 rubl bilan tabriklayman, og'a, sizni. Rahmat, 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 rahmat. Teşekkür. Endi oxirgi, последний o'yinimizga o'tamiz. Bizning oxirgi xaritamiz bu Nuke. Ushbu xaritada faqat A site o'ynaymiz. Qayerlardan kirish mumkin? Budkadan va skriptdan. Ko'ramiz, Xiva Game yana necha marotaba challengelarni bajara oladi. Eng qiziq challengelar hali oldinda. Keling, og'a. Keling, og'a, meni pichog'im kuchliroq. Nima, pichoqda o'ynay olmayman? Men ham o'ynolmayman, og'a. Siz mendan Вообще battarroq o'ynolmayman. o'ynolmas ekansiz. Pichoqda bitta ham odam o'ldira olmagan bo'lsa, chiqarmaymanda pichoq. Challenge вообще jinnisi keldi. Agarda pichoqda o'ldirsangiz, hisobingizga 5000 rubl qo'shiladi. Naqd 5000. Pichoqda. Menga eng qiyin vazifa berilibdi-yu, pichoq. Let's go. Agar layklarni bosasizlar, hozir Albatta. ko'rib turibsizlar. 5000 ga harakat. Pichoqni olmasak bo'lmaydi. 5000 rubl. Og'a, qochmang. Men qochayotganim, siz berkinib o'tirasiz tepada. Ha. Voy! Yondi, yondi, yondi. Voy! Granataga kirmaydi ya, to'g'rimi? Yo, molot kiradimi? Granata molot keldi. Bitta granatada ham Granata- o'ldirsangiz ham 2000 qo'shiladi, molotga o'ldirsangiz ham 2000 qo'shiladi. Ha, уже edi-ku. Так, плюс 2000, 1000, 3000 cho'ntakda bor edi. Bu 5000, bilan 5000 5 bor. 5000 bo'ldi o'zi. Jog'am hisobda 5000 rubl bor. Yaxshi. Ya Xudoyim. Hop, o'zim oqardim. O, Glock, Glock, Glock. Ajoyib, ajoyib. Menikiga o'xshar ekan. Pulim qolmadi. Ha, pulim qolmadi. Og'a, pulim Joy menga challenge tashlamaydigan bo'ldi, ishoninglar. Albatta. Voy! Turaman. Voy, og'a. Insof, insof, og'a. Voy. Ya. Voy, ot! Shuncha otdim-ku. Shuncha otdingiz. Bitta tegib xolos, og'a. Iloji boricha pichoqda so'ydirmasak kerak. Hozir eng katta pul pichoqda bo'lib turibdi. Ha, knock qiladigani bo'lganida bormi? Va, Voy. shunaqa pichoqlarni Yaxshi ham PUBG emas, ey og'a. Xohlagan joyga tiqib olardim pichoqlarimni, boru. Voy, jalol. Voy, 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 kalashton. Hali space bo'lasiz, og'asiz. Mayli, cho'ktirmaymiz, o'zimiz cho'ktirmaymiz, hali oldinda. Cho'kayotgan inson nima deydi, og'a? Chunki men o'zim cho'ktirganman da odam. Voy. Ya'ni meni. Og'a! Og'a! Voy! Sharmanda. Voy, og'a. Yaxshi. Qo'lim yololmay qoldi. Granata otgan paytimda chiqdi. Agar pichoqda minus yesangiz 5000 minus desam, nol bilan ketardingiz, og'a. Yaxshi ham qo'shmabman, o'ylab turdim mana shu narsani. Voy! Voy! Ё-моё! Alamlar. Meni qiynaydi bu alamlar. Men seni sevganchalik sen ham meni sevganmisan? Yomon hit bo'lganda og'a paytida вообще. Voy! Endi ko'rgandim og'a sizni. Endi. Mana ko'p ko'rasiz hali. Ya kes anaqa memi chiqqani yo'q, mana gapni o'zim. Qoching og'a. Qoching og'a! Ne ochdim man, ne unaqa qildim man? Eshak. Nima qildim o'zi man? Nega unday qildim? Vaqt o'tyapti og'a. Og'a! Oh, wow, oh! Oh, voy, voy! Men Voy! Joningiz ketgandi-ku og'a, joningiz. 5 jonim qoldi. Yo'q, 5000. Jon. Vay. Ey, yutqazdim man shu o'yinni bor. Berdim sizga. Xursand bo'lib yuring, og'ani yutdim ikki marta. Kerak emas menga. Voy. Вообще hisobda 10 ming bo'lyaptimi hozir og'a? Ya adashib ketdim men hisobda. 2 marta granata, 1 marta round, da 10 ming. Как? Og'a. Meni pulim. U meni pulim. Bilan qolmadi. Menga vizov tashlagan любой summa meni pulim. Ko'chama, ko'cha. A planet og'a. Ha? Endi mo'ljallasam o'tib ketib qolyapsiz. Voy, qanday? Tegdi-ku, tegdi-ku. Ko'chada otishaman desangiz ketdik. Pistoletdami, xohlasangiz. Menga Kalashdami, AWPdami? Voy. Ko'chadami? Da, давай, давай. Pistoletmi? Любой og'a. Любой oling, tamom. Любой degan odam chichib yuboradi-da shu. Mana og'a, mana. Mana og'a. Mana og'a. Go go go. Go Shali. Eshikka bo'tdi. Uni folilar, eshikka. Hali raund ko'p ekan og'a. Ham challengelar, bu challengelar ham o'tadi. Agarda Zeusni o'ldirsangiz yana 3000 qo'shiladi. Shu pulni menga prosta berib qo'yavering. Baribir olaman-da u. Давай, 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 давай. Давай, давай. Voy. Pistoletda даже mazasini qochiradi. Даже ko'rmay bitta ko'zim yumib o'ynayapti. Voy. Jeyoni kim sindirdi desa og'a deb bemalol aytishim mumkin. Men aytaman, oldinga kelgan do'stini keldi deyman. Skautmi og'a? Ya skautimda oldingiz. Men olmadim eshitdim. Men pistoletni. Давай, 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 давай. Og'a qimirlamay turing. Ha. La. 3 ta tekkan ha, 3 ta. Bu millionta tegmaydimi? O'lmasam bo'ldi. Nishni, og'a, nishni. Yigilchani olamiz. Agar Zeusda yana bir bor Zeusni o'ldiradigan bo'lsa, yana 3000 rubl hisobiga qo'shiladi ekan. Voy, Zeus deya. Zeusda qiyinmi deyman og'a. Kimga? Sizga-da? Yo'q. Hov! Nima hov? Voy! Men aytdim og'a sizga chiqmang dedim. Men Zeusda borayotgandim-da. Bu Zeus ham yonida tursa, bittada o'ldiradi. Bu бронежилет ta'sir qilmaydi bunga. Voy, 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 voy. Voy. Zeuslar ajoyib. Akalar, yutyapsiz, hech bo'lmasa mana shu 10 ming ровно bo'ldi hozirda og'ani hisobida. Keyinlar mingini qo'shmaylik. O'sha 1000 rublga men yo'lka qilib uyimga ketib olay. Oh, uzr, uzr, uzr. Otib yuboribman, uzr, uzr, uzr. Hop, hop, hop. Voy, Zeusga nima bor? Voy! Даже granatani o'ldirsangiz bo'lardi, og'a. Men Zeuslarni har doim almashtiryapman, borku. He, 10 11. He. Shot bermaymiz og'aga. Hop, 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 boshimga tegdi O'lmaydimi? og'a. Granatani. Granatalash kerak edi. Shuncha otdim bor, shuncha otdim. 3 jonim qolgandi, og'a, 3. Necha? Ikkita raundmi? Ikkita raund yutsam Ikkita bo'ladimi? raund. Ikkita, ikkita. Bo'ldi. Eng zo'ri. Yo'q, mayli, kerak emas. Yutqazdim, bor, yutqazdim. Voy. Kerak emas menga. Men 10ni bilaman. Keyin og'a 10 mingga yutqazar ekan deb aytib yurishadi. Qoch. Keling, og'a. Voy, voy, voy. Bitta! Chicha qolib cholarardim yana. Shuncha jonini oldim bor, shuncha jonini oldim. Voy, Xudo bilmasin. Yuragim o'sha tez urishni boshladi, og'a. Yuragim shunaqa. Akalar, hozircha 15 ming rubl. Hazillashyapsizlarmi sizlar? 15 000 rublga bitta нормальный pichoq olsa bo'ladi. Bo'ldi. Yetkazib berdim sizga. Yo, WhatsApp bolalar, nima gap? Endi akalar, bolalar endi xursand bo'lsin. Endi har tomonlama nima deydi, rozichilik bo'lsin. Men 10 ni oldim, bola ikkita raund yutqazdi. Agarda og'a просто так deganida o'zi 3-0 yutardim. Albatta. Просто так deganimda, akalar. Ha, просто так. Keyingi safar просто так o'ynab ko'ray deding. Mazalangiz qochirib tashlang. Вот, do'stlar, o'zinglar guvoh bo'linglar, Xiva Game 10 000 rubl yutib oldi. Ana endi buni Donation Alert orqali tashlab beramiz. Donatlarimizni yozishni boshladik. Xiva Game meni ko'proq Joye deb atagani uchun lekin men janob Joye deb yozyapman. Endi bu yerdan 10 000 rubl yozamiz va pastga kommentariyaga shunchaki OK deb yozib qo'yamiz. Va biz donatimizni yozib bo'ldik. Og'a, tayyormisiz? Hey. Go. Bizning donatimiz ketdi, akalar. Vay. Qanday og'a, bugungi o'yin qanday o'tdi? Siz qanday xursand bo'ldingizmi yoki bu o'yindan xafa bo'ldingizmi? Va Yo'q, bizning men xafa, yo'q, uni o'zi hech kim ham xafa bo'lmadi. Agarda ko'rib turgan bo'lsanglar, Joyni o'zi ham yutdi, bu yoqdan men ham yutdim, ya'ni challenge'imni yutdim. Xullas, xursandman. Joe, sizga ham kattakon rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Challenge bajarish kerak bo'lsa bemalol. Qilavering, biz shu yerdaman. Challenge bajarishmi yoki meni pulimni shilishmi? Aniqroq javob bering-da, og'a. Yo'q, pulingizni shildirmoqchi bo'lsangiz, challenge orqali menga aloqaga chiqavering. Shunaqa. Hop, og'a, Abdushi, rahmat, juda ham xursandman. Men bildimda, qayerdandir 10 ming kelayotganini bildimda men. Pul yo'qotishimni ko'timdan sezdim-da. Ya. Hali ko'p beradi sizga. Pulingiz ko'p bo'lsin, challengingiz ko'p bo'lsin. Bemalol kanalni eshigi ochiq sizga, kelavering. Любой beraman, любой challenge, любой o'yindan GTA bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi. Если что, donatam ochiq a men uchun, a, alohida. Alohida donatam ochiq. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, videomizga like bosishni unutmang. Bizga obuna bo'ling. Bizni kuzatib boruvchilar, obuna bo'lmasdan kuzatib boruvchilar soni qariyb 90% ga yetmoqda. Obuna bo'lib ko'ring. Sizlarga kontentimiz yoqayotgan bo'lsa, izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Biz esa og'aga rahmat aytamiz. Sog' salomat bo'ling, og'a. Rahmat sizlarga ham kattakon, joningiz sog' bo'lsin. Wow! Pulim tugadi. Pulim tugadi. Hay, pulim tugadi. O, pulim tugadi. 1 so'm qolmadi. Chapanga deyman. Hey.